Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Aka ukalarimiz, Vodiy chorva kanaliga obunachilarimiz, sizlarga ilindik. Bizda yaxshilari bo'ladi. 2026-yil 13 may sanasida turibmiz. Inshaalloh chorshanba kuni, Murod Baxsh kuni bizda черный пестрый larni zo'rlari bor. Layklarni bosib turasizlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, aka, tuzukmisiz? Assalomu Qandaysiz? alaykum. Vodiy chorva kanali hurmatli obunachilari, layklarni bosib, kommentariyalar chiroyli yozib, bomba narxlar. Bo'ldi. Bugun bomba qilamiz. Bugun shok narxlarda bo'ladi inshaalloh. Xalqchil. Bugun aksiya narxi. Aksiya boshlandimi, aksiya? Aksiya boshlandi. Mollar ko'rsat. Gap yo'q, yashang, gap yo'q. Joning sog'. O'ta go'zal. Jamoli, bularni bo'ylari nechi? Biri 15 chiqadi. 120. 120? Mana bu 120 плюс. Mana bu o'zi 120 da turibdi. Mana qo'ra birinchi reshetka. Ha. Ko'rib, o'sha taqqoslab, chiroyli qilib olaveradi. Aha. Xo'p, yashasin, gap yo'q. Mollar ko'rsat. Shalxalarni mana ko'rsatyapmiz. Mollar qochyapti, endi ko'rsatishga harakat qilamiz, aka ukalarimiz. Xudo xohlasa 2 oyda qochadi, aka. Bo'ldi, gap yo'q. Buni bori maqsadga o'tamiz Jamoldan, ha? Ikkalasini bir joydami? Ha, yengil qo'ying. Ochilmay kelishtirib. Aha. 27 million 500 ming so'mdan Vodiy bo'ylab, O'zbekiston bo'ylab доставка. E, gap yo'q. O'sha 500 ni olib tashlar ekan. Bo'ldi. Ha? 27 milliondan 54 millionga Vodiy bo'ylab доставка. Yashang, barakasini bersin. 27 milliondan ketyapti, aka ukalarimiz. Bular черный пестрый mana. Bo'ylari 120 mana. Ishonarli, ishonchli joyda, aka ukalarimiz. O'sha Farg'ona viloyati Buvayda tumani Cho'mbog'ish Qo'ng'irotda turibmiz inshaalloh. Biz sizlarga chiroyli qilib обзор qilishda harakat qilamiz. Layklarni bosib obunachilarimiz, xato kamchiliklar bo'lsa, sizlardan uzr so'rab qo'yamiz inshaalloh. Chiroyli qilib O'zbekiston bo'ylab доставка larni qilib beradi. Черный пестрый ni bizda gullar bo'ladi, aka ukalarimiz. Yana assortimentlarimiz bor, hozir ko'rsatamiz. Bo'ldi, mana ko'rsatamiz, mana semental. Sementallarni ko'rsatamiz chiroyli bo'ylar. Bo'ylari 1 metr. Hop. So'zkachalar to'rt joyda to'liq. 25 million so'm kami ko'p. Kami bormi? Kami g'ij-mijmi? Kami. Yengil qo'yay yana. 24 million 500 ming. 24 million 500 ming so'm. Ha, barakasi. Yana olib tashlaymiz. Olib tashlang yana 500. 24 bilan ketdi sementalga. Mana bu ikkitasini qarang. Bo'ldi, o. Joning sog' bo'lgin. Fotima Zuhralari bular, ha? Yigitlarga o'xshaydi. Fotima Zuhralar bular, ha? O'ta go'zallar. Bak bak. Oh, Joning sog'. o'ta go'zallar, o'ta go'zallar. Voy mashalloh. Aka ukalarimiz, chiroyli qilib aksiya boshlandi. O'zbekiston bo'ylab доставка larni qilib beramiz deyapti inshaalloh. Shalxalarni qarang. Oh, oh. So'zkalarni ko'ring. Ana, go'zallar bizlar. Mol o'zini o'zi maqtaydi, molni maqtamiz. Orqasini ko'ryapsizlarmi, aka ukalarimiz? Shoshilib qolamiz. Ikkalasi bir joyda 21 milliondan 42 million. 21 millionda 42 jupug'i ketdi inshaalloh. Barakasini bersin. Oldim, olib kel deganga 20 milliondan 40 millionga ketdi. Ketdi, gap yo'q. Доставка lar O'zbekiston bo'ylab, aka ukalarimiz. Shoshilib qolamiz inshaalloh. Sementalmi? Sementalni Shoxli variant. Shoxli variantdanmi? Bo'ylari 120. Hop. Ha. So'zkalarni ko'rsating. Oh. Molimiz o'zini o'zi maqtaydi bu ya. Ana go'zallar. Ko'ryapsizlarmi, aka? Narxiga keladigan Narximi? 26 million so'm. 26 million so'm? 25 million 500 ming so'm. 25 million 500? 25 million so'm. E, barakasini bersin. 24,5 million so'm. E, yorib yubordingiz. Yana tashlang yengil. 24 millionga ketdi. E, gapi yo'q ama, gapi yo'q ama. Mana buni ko'rsat. Aksiya boshlandi уже. Aksiya boshlandi. 18 million so'm. 18 million? 18 million so'm. Yengil tashlaysizmi yana shuni? 17 million 500 ming so'm. 17 million 500 ketdi, aka ukalarimiz. O. Endi asosiy yerlarida ham novvoslar yuribdi. Jamoliddin. Xo'p, buni nechi pul deymiz? Maqsadga o'taylik сразу. Ha? Buni o'zini 35 million kam. 35 million? Ha, mana sherigi bor. 33 million kam. 33. Ikkalasini bir joyga olib keladigan odamga 65 millionga ketdi доставка si. 65 millionga. Доставка si ichida ketdi. Доставка si ichida O'zbekiston bo'ylab, ha? Vodiy bo'ylab. Ha, vodiy bo'ylabmi? Vodiy bo'ylab. Aka. Yo'q, mana mollar. Yashang, gap yo'q mana. O'shanga bir xayr qilaylik, sal tashlab berasizmi? Ha, 1 million o'tib keladi. Ha, bo'ldi, 1 million, ha? Mana mollar. Joning sog' bo'lsin. Qora Shahzoda. Qora Shahzoda. Ikkalasini jup qo'ysa ham juda zo'r bo'lar ekan, ha? Ikkalasi bir joyga 24 million Shalg'alarni 48 qarang. millionga ketdi, Tosh aka. 24 dan 48 ga? 24 dan 48 ga. Ularning bo'yi necha ekan, Jamoliddin? 120 bo'yi. Bo'ylari 120 mi? Ha. Xo'p. Bu novvos sotiladimi, sotilmaydimi? Novvos sotiladi. Nechi pulga deysiz? Ovozga sotiladi. Ishqiboziga, nasldor 3 millionga o'tib beraveradi. naslchilikka ya? 33 millionga. Qochiradi, xudo xohlasa. 33 millionga xayri qilib o'tib beradi aka ukalarimiz. Chiroyli qilib ishini bajaradi, ishini bajaryapti mana. Jamoliddin juda xursand. Taxlar bilan tanishtir. Qaysisini tanishtiramiz endi yana? Hammasi bo'ldimi? O sementalchi, semental, yolg'iz semental. 26 million. Mana shu 26 million buningiz? Kami bor. Kami? Kami ko'p. Yengil tashlaysiz 1,5 million tashlang yengil. 1,5 million. Ha. 500 ming tashlab beraman aka, obunachilarimiz. 26 million 25,5 ga ketdi deyapsiz-da? Ketdi. Ha, barakasini bersin. 25 millionga ketyapti mana shu molimiz mana. Semental mana bo'ylari novcha ekan aka ukalarimiz mana. O'ta go'zallari bizda bo'ladi mana. Zo'rlari bizda bo'ladi. O'ta chiroyli holatda, yemishlari yaxshi bo'ladi, ha? Yemishlari законный. Ha. Qo'ng'irasi yo'q, oldiga o'ting. Oh. Oldiga. To'g'ri mana jonivor. Oh, oh, oh. Ha, joni joni bo'ldi. Qo'lni olib qo'ying. Jo jon. O, zo'ri. Uring fo'nga. Ha, ana. Ko'tar kallani. jon. Ko'tar endi. Ko'rsat o'zingni, umtakan keldi bolalar. Uring. Oh. Mana buni qarang mana. O'ta yaxshi, barakasini bersin inshaalloh. O'sha Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Cho'mbosh Qo'ng'irotda Jamol fermerga mollarni yaxshilari bor inshaalloh. Hammasini tavsiya qilib qolamiz. Mana shalxalarni ko'ryapsizlar aka ukalarimiz. Bizda zo'rlari bo'ladi aka ukalarimiz. Ana yurishlarini ko'ringlar. Oh. Nomerlarimiz 90 99lik 883 07 33 raqamlariga qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Shoshilib qolamiz. Arzon qilib beraman deyapti, aksiya boshlangan aksiya. Shoshilib qolamiz aka ukalarimiz. Bizda zo'rlar bo'ladi aka ukalar. Yana qo'shimcha tarzda aytib ketamiz, Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Cho'mbosh Qo'ng'irotda bizda assortimentlarimiz bor, ko'proq черный пёстрый, golshteyn frizlarimiz bor. Mana bu shalxalar nima deyapti aka ukalarimiz mana. Mana bu shalxalarimiz nima deyapti mana. O'ta go'zallari bizda bo'ladi. Inshaalloh chiroyli qilib beriladi Jamoliddin, ha? Чётки. Ha? Kelgan odam bo'lsa, qo'ng'iroq qiladigan bo'lsa, qo'lini siqib chiroylab, ha? Chiroyli qilib berasiz. Bor baraka bo'ladi. Bor baraka. Layklar bosib kelaverasizlar. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Gap yo'q. Shu fermadan shu molsiz ketmaydi-da, mol bilan ketadi-da. To'g'rimi? Odam mol bilan ketadi. Ha, bir bilan. Ana sharoitlari yaxshi mana, yemichanlari o'ta go'zal holatda inshaalloh. Zo'rlari bizda bo'ladi aka ukalarimiz. Vodiy chorva kanalida aka ukalarimiz xato kamchiliklar bo'lsa, sizlardan uzr so'rab qo'yamiz. Inshaalloh yaxshilikqa bo'lsin. Juda zo'r bo'ladi inshaalloh. Kelaverasizlar, hurmatli vodiy chorva obunachilari. Narxlar hamma joyga solishtirib, arzon qimmatligiga qarab kelaverasizlar. Layklar bosamiz, mollarni ishonarlilari sheydi. Yashang gap Jamoliddin. Kelaverasizlar. Inshaalloh yaxshi bo'ladi. Bizda zo'rlar bo'ladi aka ukalarimiz. Bizdan uzoqlashmang aka ukalar. Доставка lar vodiy bo'ylab. O jonivor turishini olib qo'y. Ha, Ha, joning sog' bo'ldi. Mashalloh deb qo'yamiz. Bizdan uzoqlashmanglar aka ukalarimiz. Shoshilib qolamiz.